Assalomu alaykum. O'rtoqlar, qalaysizlar? Tuzingmisizlar? Charchamayapsizlarmi? O'rtoqlar, sizlar bilan yana kaminan Nodir Muzikant. O'rtoqlar, bugungi video raqsamiz Blinklar uchun. O'rtoqlar, Blinklar Lisani Money qo'shig'iga sizlar bilan birgalikda reaksiya qilib ko'ramiz. Do'stlar, bu qo'shig'ini ham ko'pchilik bizga tavsiya qildi. Bu qo'shig'ini hammamiz bilamiz, bilmagan odam o'zi yo'q. Va bugun sizlar bilan shu qo'shig'iga reaksiya olamiz, do'stlar. Do'stlar, unda qani ketdi. Lisa bizani nima bilan hayratda qoldirayotgan, do'stlar. Let's go. Bilasizlar, Lisani juda ham yoqimtoy, juda ham beg'ubor, juda ham shaddod qizlardan biri. O'rtoqlar, unda qani ketdi. Lisa bizani nima bilan hayratda qoldirayotgan, do'stlar. Do'stlar, bu ashulasi bilasizlar, menga begona emas, video klipiga reaksiya qilamiz. Ketdi, do'stlar. Opa! Ana! Qo'shiq prosta bomba da. O'rtoqlar, Lisani bo'yi kichkina ekan, g'idda bir 1.60 atrofida bo'lsa kerak, 1.60 1.65 a, bir shunaqa atrofida manimcha. Bo'yi kichkina ekan Lisani. Bankda pul yechot. O'rtoqlar, Lisani xarakteri juda ham ajoyib. Do'stlar, sizlarga ham yoqadimi? O'zingizlarning fikringlarni kommentariyaga yozib qoldirib ketinglar, do'stlar. Lisani xarakteri menga juda ham yoqadi, to'g'risi. Mana senga. O'rtoqlar, bu ashulasini men o'zim ham sevib eshitaman, to'g'risi, juda ham mazza qilib eshitaman. O'shaning uchun bu qo'shig'iga men fit qilgan. Bu qo'shig'iga nima deydi, musiqa qilganman o'rtoqlar. Juda ham zo'r chiqqan, lekin bor-ku, ko'rasizmi? Davay, Lisa! Wow! Ana raqslagi. Mana! To'g'ri, boshda. Mana qaranglar. O'yinni qaranglar, prosta. Wow! Qaranglar. Diqqatda o'ylab topasiz shunaqa o'yinlarni. O'rtoqlar, nima? Muzikaga yomon tushganda bari. Qaranglar. Ketdi Lisa. Oppa. Dung dung qilganda o'ynayapti. Mamma joyga vashe bori, zo'r qilib qo'ygan qaray. Vashe bori. Odam sevib qoladi bu qizni. Pulet jot. Wow. Lisani muxlislari qani sizlar, shu joyda bitta podpiskani bosib, bitta like bosib, kommentariyaga men Lisani muxlisiman deb qo'ysanglar, men bundan juda ham xursand bo'lardim. Yeah, everyone know what I mean, when it's a green, I mean go. Give me what the hell I want, give me what the hell I want. Check the money, make the bank account number. That's the shit that's never getting bounced on your bitch, I do the money this. I just made a honey this. When the stars say sign for it, I'ma leave my autograph. Dollar bills, when the stars say sign for it, I'ma leave my autograph. Dollar bills, dollar bills. Ana opalar ham orqada mana qilig'i bir narsalar qilib o'yin yaratishyapti, man e'tibor beringlar tag'i. O'qishroq qilsin tushayotganga o'xshaydi. Opalar. Opa. Yeah, o'rtoqlar. Muzika. Opa. Ana. Davay, Lisa. Nima qilig'i bu, Lisa? Og'a. Bu tushsa bo'ladi. Nima qilib?
normal lekin borib o'ziga yarashadi o'rtoqlar serious borib вообще ketdi hoppa eng qiziq joy mana raq yo mayo vay muzikani ham qaranglar dan da da dan dan da Lisa O'rtoqla men Lisani haqiqatdan muxlisiman ishoninglar juda ham muzikalarida bor vashe maza qilib eshitaman bor muzikalarini bor juda ham maza qilib eshitaman seriozni yorvoradida qaranglar kirib kelishi to'tayda ketdi hoppa O'rtoqla ismini ham bor vashe chiroyli ismi Lalisa qaranglar yoqimtoy ismda Lalisa Lisa Lalisa bu Lisa deb qo'yib oladi qaranglar qisqartirib lekin ismini o'zi bor bir odam o'ziga realniy tortadigan ism o'rtoqla Lisa Liza Lalisa qaranglar qanaqadir chiroyli eshitiladida Lisa Man hurmat qilaman seriozda Lalisani hurmat qilaman Ya gap yo lekin boru vashe gap yo man qani ana boy joyi ana joyi qani hoppa mana qaranglar o'rtoqlar maza qildim shu joyiga qaranglar ketdi 1 2 3 4 og'li sanab qo'ydimda money yana boshidan Akare Bom Vashita Everyone silent Listen to my money talk Spend how I like it Yeah everyone know what I mean Mean when it's a green I mean go Give me what the hell I want Yoru aradı lütfen Check the money making bank the count number When the stars is signed for it I'ma leave my autograph Dollar bills Dollar bills Lisan sevaslam to'g'risi aytinglar boru kommentariyga yozib qoldiringlar o'rtoqlar keyin o'rtoqlar bir narsani aytib qo'yay Lisani nima deydi masalan reaksiya olmanmi reaksiya haqida ham yozinglar o'rtoqlar qadib bularni yozavermasdan bundoq gapiringlar Nodir aka siz chiroyli bolasiz kelishgan bolasiz yoqimtoy bolasiz qizlarni короче shunaqa o'rab qo'yasiz shunaqa narsa ham yozinglar o'rtoqlar u xursand bo'lay qatiya bir ozgina bo'lsa ham faqatgina yozasizlar kirasizlar Lisa zo'r BTS zo'r sevaman BTSni mani ham sevinglar faqat ularni sevavermasdan man borib baxilligim kelib ketyapti kommentariyaga kiraman bitta o'qiyman qarasam BTSga gap yo'q Stakitsga gap yo'q Lisaga gap yo'q manga ham gap yo'q bo'lsin mundoq maqtab qo'yinglar yo'liga bo'lsa ham yaxshi ko'rmasanglar ham bilaman bunaqa ko'rimsiz bolaman mundoq maqtab qo'yinglar qatiya bir xursand bo'lay mazgilar kirib oladida kimni qilsa qaysi gruppani qilsa ham kirib oladi shartda zo'r ekan ular zo'r ularga gap yo'q yana bitta orqasidan bittasi chiqib keladi yana nima deydi unga nima man unaqa tema bo'lmagan umuman chiqadida yashil fon ishlatilmagan bunga kimdir so'rayaptimi yashil fon ishlatildimi yo'qmi yana bittasi chiqadi yana chiqib turib yo ishlatilingan bu deb vashe bor ishoninglar bor reaksiyadan ko'ra kommentariy qiziq bo'lib ketyapti bor bu ko'rib borib kulgilarim keladi bir asabam buzilib ketadi qani yashil fon degan joyim bormi o'zi mani gap yo'q bor atak borib shunaqa insonlar borda yana ko'rib turib nima deydi BTS to'g'ri aytdingiz ismini o'rtoqlar
ham bittasi deb yozib qo'ygan-ku. Masalan, BTS deb yozmagan-ku, o'rtoqlar qisqartirib yozgan-ku. Biz ham qisqartirib o'qiyotgandirmiz balki qittan bilasizlar. Lisa deb aytsam ham bittasi chiqibdi, ya'ni yozibdi nima deydi? Lisa emas. Yo, nima? Liza emas, Lisa deydi. O'rtoqlar Ma shunaqa deganmanmi Liza deb. Yoki o'rtoqlar u odam yaxshi eshitmaydi. Yoki o'zini jinnilik kesib olganda bor. Vashe gap yo'q. Maza qilaman sizlar, kommentlarni o'qib boring. Seriozni. Lisaga ham tashlardim 2-3tasini. Lisa ham kulyapti. Qo'yoring e'tibor bermayimga dedi. Bosoringmi siz bilan dedi Reksa. Lisa gap yo'q deb qo'ydim. Lisa nima deydi yana? Man siz uchun, siz reaksi olishingiz uchun man yangi qo'shiqlar chiqaraveraman. Faqat siz uchun dedi. Money bo'lib ketdi qamyo. Asha gap yo'q deb bor. Qayratda qolaman odamlarni. O'rtoqlar odamlarni fikrlashi boru, neobichni fikrlashdi. Ishoninglar bu yer yuzida yo'q, u Marsdagi gaplarni topib kelishadi. Gap bo'lgan. O'rtoqlar shu joyda like bosmagan bo'lsanglar, yangi like bosib qo'yamiz. Qaysi gruppani fanati bo'lishinglardan qat'iy nazar, kanal rivojlanishi uchun albatta like, kommentariya, podpiskani bosib qo'yaveringlar. O'rtoqlar u ajratib, bunaqa ajratish, bunaqa agar bilib qolsam, lekin qaysi biringlar shunaqa qilayotganinglar, o'zim chopib yuboraman aytib qo'y. Bunaqa ajratmanglar. Chunki mani kanalimdamisizlar, man K-pop muxlisimanmi? K-popdagi hammasini reaksiya qilaman o'rtoqlar. Uni qilish kerak, faqat buni qilish kerak degan gap yo'q menda. Tushundinglar o'rtoqlar? Men hammasini hurmat qilaman. K-popdagilar. Sajon yangil bosib qo'yaveringlar, podpiskalar ishlamas ketmaydi. Like. Wow. Lisaga vashe gap yo'q. Opa akala yom o'ynashotdi, berilar bir klipga tushamiz deb. Mashinalarga o'ynab tashlashotdi. O'rtoqlar gap yo'q lekin. O'rtoqlar gaplarimdan xafa bo'lmanglar. Hammasi ba'zilari hazil, ba'zilari chin. Chungan odam chun oladi, tiygan odamga tiyadi, kimdalarga tiyadi. Faqat yashil fon demanglar, iltimos. Bu ham yashil fon emas. Men yashil fon ishlatmadim o'rtoqlar. Bular haqiqatdan klip olgan. Bo'ldi gap yo'q o'rtoqlar. Bosh og'irgacha ko'ramiz bo'ldi. Men indamayman. Ketdu. It's the end of the month and the weekend. I'ma spend this track everything on me. Yeah, I'ma tip myself. I'ma spend it on myself. I'ma drop it like it's pouring. I'ma pour it on myself. Check the money making bank account number. That's the shit that's never getting bounced on your bitch. O'rtoqlar qarayinglar, yana bir narsani aytib qo'y. Gapirmasam bo'lmaydi, chunki keldi xayolimga. Lisani qarayinglar, o'rtoqlar. Kimga o'xshaydi Lisa? Yaqroq esa. Qarayinglar, o'rtoqlar. Buni hech kim koreyas ili taylandli deb o'ylamaydi-da, bori realni bori. Bilasizmi ham kimga o'xshaydi bu? Короче, бору Таиланд или Корея у бу жойларга ўхшамайди-да, умуман бу қанақадир бошқача давлатдан одамга ўхшайди. Кўзлари котта-котта инглизларга ўхшайди. Да, инглизларга ўхшайди, ўртоқлар, қаранглар. Ўхшайди. Кўзлари котта-котта-да. Мен буни ҳаммаси кореяс мана. Кўзларини кўрсам, или кореяс, или таиландликлар. Аниқ билмайман, лекин. Лекин шунақа ўхшайдилар. Faqat nega tikib qilmanglar. Listen to my money talk. Spend how I like it. Yeah, everyone know what I mean. When it's green, let me go. Give me what the hell I want. Give me what the hell I want. Check the money making bank account number. That's the shit that's never getting bounced on your bitch. I do the money dance. I just made 100 bands. When the stars
Mamma opa nima qildi o'zi? Qaranglar. Qarab turinglar. Mamma ni moves. Money I choose. Sleep my shoes, walking on you. Mamma ni rules. Money I choose. Sleep my shoes, walking on you. Mamma ni rules. O'rtalar mana sizlarga. Bu nima qiliq bu? Bu mabcha qo'rqimni hech kimyo'm. Bu nima o'zimga olmayman. O'rta-o'rtam ketacha o'raman. Hayya, lisaqsa gap yo'q. Ya vashi gap yo, ko'rdingiz o'rtoqlar, bor vashi maza qovordim bor. Ishoninglar, chunki lisada o'rtoqlar, lisa bu lisa. O'rtoqlar, o'zingizlarning fikrlaringizni kommentariyaga yozib qoldiringlar, reaksiya haqida, video haqida, lisani haqida. Nima bo'lsa kommentariyaga bong'latib tashlanglar, bilinglar, qanislar. O'rtoqlar, kelgan guruhga ajratishlar bo'lmasin, hamma barobar podeshkani qilsin do'stlar. Hammanglar yana men kutib qolaman, kommentariyani bong'latib tashlanglar, like'larni bong'latib tashlanglar. O'rtoqlar, bu blink ekan deb like bosmaslik. Qaranglar o'rtoqlar, aga vashcha sizlayotganini qilmayman aga. Bu blinklar uchun emas, bu kanal rivojlanishi uchun albatta podeshka qilish kerak o'rtoqlar. Chunki sizlar aytgan narsani ham men qo'yman, bular aytganini ham qo'yman o'rtoqlar. Chunki men ajratmayman, K-popning muxlisiman men o'rtoqlar. Hamma guruhda men uchun bir. O'shaning uchun qilmaganlarim o'rtoqlar, xafa bo'lmanglar. Hali hayot oldinda, hali sekin-sekin chiqaramiz albatta. Chunki endi boshladik-ku, reaksiyani boshlagan bo'lsak, 1 oy, 1 yarim oy, 2 oy bo'ldi o'rtoqlar. O'shaning uchun harakatdamiz biz. Sizlar ham harakatda podeshkani qilinglar o'rtoqlar, biz ijoddan to'xtamaymiz o'rtoqlar. O'rtoqlar, sizlar bilan Nodir muzika bo'ldi. O'zingizning fikringizni kommentariyaga yozib qoldiringlar. Yangilar podpiska bosib qo'yinglar, like bosinglar, kommentariyani bong'latinglar va men bilan yana kengroq aksiyada ko'rishguncha. Xayr do'stlar, charchamanglar, salomat bo'linglar.